Yo do'stlar, hammaga salom, aka ukalar, ota onalar, hammaga salom do'stlar, kanalimizga yangi videoroligimizga xush kelibsiz. Bu video ajdarhoni o'ldiramiz ikkinchi qismi. Bu video birinchi qismi edi. Albatta videoga kirib like bosinglar va obuna bo'linglar. Biz daraxt chopib olamiz avvaldan. Daraxt chopib versta kesib olamiz albatta. Biz birinchi navbatda daraxt chopamiz, tezroq bo'lsa edi. Arini uyimizdek hech nima qilmadim. Men sizlarning uylaringizni buzganim yo'q, suringlar bu yerda. Daraxtlarni chopib olamiz albatta. Tezroq chopilsaydi. Do'stlar, daraxtlarni chopib olamiz. Aytgancha videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada Free Fire o'yinini o'ynang deb yozsang, Free Fire haqida video chiqaring desangiz, albatta men Free Fire haqida ham videolar chiqaraman. Free Fire juda qiziq bo'ladi. Agarda siz Free Fire tashlab bo'lib, menga lobby tashlasangiz, Rekker 356 PUBGga tashlasangiz 345 ekan, 345 ga nimada 345 PUBGga lobby tashlasangiz, o'shanda o'ynaymiz qo'shilib albatta. Meni уровень im albatta 10 bo'ldi do'stlar, bugun 10 qilaman. 9 edi bugun, kecha 9 edi, bugun 10 qilaman. Do'stlar, to'xtanglar, ana odamcha kim? Bu kimdi? Kim bu? Xo'sh, biz yoniga borib ko'raylikchi. Xo'sh, kimsan u? Ey, kimsan? Nima ishing bor? Shunchaki so'radim-da, qishloq qayerdaligini bilmaysanmi? Yo'q, bilmayman. Qayerda bilasan, hay? Men hech qanaqa joylarni bilmayman. Lekin ukam uyga qo'shilib yashasang bilan ukam bilan. Ukam uyi qayerda? Ukamning uyimi tog'ning orqasida. Ha, tog'ning o'rtasida. Isming nima? Ismim Fenever. Ukangning ismichi? Frost. Xo'p, Frost, Fedev. Yaxshi. Unda men ukangni yoniga boraman. Xo'sh, ketdik unda ukangni yoniga. Sog' bo'lasan lekin. Urib tashlasam-da seni, kallangni uzasdan. Xo'p, mayli, Frost yoniga ketdik biz. Frost, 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 Frost. Yaxshi bo'lsin va Frost. O'zi borolmaydi ukasini yoniga, ko'rasizlar. Ukangizlar yoniga boringlar, qadriga yetinglar ukalaringizni. Do'stlar, ukalaringizni qadriga yetinglar. Xo'sh do'stlar, biz hali Ender Dragon o'ldirishimiz uchun nechta qism kerak bilasizlarmi? 100 tadan qism kerak bo'lsa kerak. Ehtiyot bo'lish kerak bu yerlarda. Oyoqdaga qarab yurish kerak. Bordik botib qolsak tamom o'lamiz. Bordik chiqib ketishimiz ham mumkin. Aha, mana bu yerlarda bor desam, ana bor ekan. Aytdimmi men, aytdimmi? Bor deb bor. Hamma joyda bu ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aha, sindirib olamiz. Aha, bu yerlarda yo'q degan umiddaman. Endi to'g'ri ketaversak ham bo'ladi. Voy, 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 yo'q, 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 yo'q. Nima bo'lyapti? Do'stlar, men videoni o'chiraman, короче. Mana do'stlar, kreativ bilan o'tib tirik qoldim. Kreativ menga yordam berdi. Chet ellik bo'lyapti, lekin uncha emasda. Chet ellik qilganim yo'q вообще umuman. Oyog'im sindi. Voy, oyog'im. Ukasini uyi qayerda ekan? Ukasini uyini qidiraman deb ertalab bo'libdi. To'g'riga yuryapman man. To'xta. Hay, uy emas ekan uyi. Ana uymi? U oddiy loy ekan. Xo'p, oddiy loy ekan do'stlar. Aytgancha sizlar meni PUBG ana uyi topdik va nihoyat Froz emasmi? Qo'ylarni o'ldirib olaylik avval. Ma senga, ma, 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 oldik. Seni ham, seni ham. Bular kattalashaveryapti o'zidan o'zi. Bu yerda juda ko'p qo'ylar o'sar ekan. Kiramiz. Taq, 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 taq. Froz, senmisan u, bolakay? Sen kimsan? Men akangni, ya'ni Froverdimi, nima deydi akangni ismi, o'shani jo'rasiman. Akam ismini aytmaguncha kirmaysan. Fedever edi akangni ismi. Menimcha do'stlar, video o'chib qoldi. Shuning uchun men videoni davomidan boshlayman. Frost, men shaxtaga tushib kelishim kerak. Shaxta, ha, shaxta ketishim kerak. Shaxtaga. Men senga ovqat beraman, men o'sha. Ovqat yeysanmi? Ha, yeyman mana. Go'shtlaring ol. Aytgan go'shtingdek. Oh, mazza desang kerak, ha. Xullas, biz ketamiz yana. Endi shaxta qo'zishimiz kerak. Qo'ylaringni o'ldirsam maylimi? Ha, maylimi? Maylimi deyapman. Mayli. Hay. Qo'ylaringni o'ldirdim, yetadi menga. Bulardan kelajakda foydalanamiz. Ya'ni Ender Dragon'ni o'ldirishga foydalanamiz. Men chiqishim kerak. Shaxtaga chiqsam maylimi? Ha, albatta. Temirlaringni olib tursam maylimi? Albatta. Hay, mayli. Olib turaman, xo'p, unda hozir to'xtab tur. Bitta ish nima demoqchi edim men senga? Aha. Xo'sh, unda men seni temirlaringni olaman. Mana hamma temirga olsam maylimi? Yo'q. Yo'q. Ha, kirib kelsa bo'lasimda. Hay, mayli, ol. Xo'p, hozir olaman. Aytgancha siz kimsiz? Ay, so'kinganim yo'q, men shunchaki senga gapiraman. Siz kimsiz deyman. Kim temirlaring olib olay men. Temirlaring oldim. Unisini ham olsam maylimi? Mayli. Xo'p, olaman unda hammasini oldik. 25 ta bo'ldi. Kirib kelsa bo'lamiz hozir. Keyin shaxtaga tushib ketamiz albatta. Birinchi navbatda verstakka kirib olamiz. Verstakdan cho'p yasaymiz. Cho'pdan esa kirib yasaymiz. Qaytarasan 5 qilib? Albatta qaytaraman. Nezirda qaytaraman. Akstir hayvoni nezirdaman. Ender Dragon'ni o'ldirayotgan paytim olmos olib kelaman senga. Olmos topsam olib kelaman albatta. Albatta bilmadim qayerdaligini. Kirib kelsa bo'ldik. Endi esa shaxt lapata yasamamizga lapata yasab olaylik. Aytgancha lapata yasab olaymi? Lapataga yasash uchun mana bularni qo'yamiz. Bundan bitta lapata yasaldi. Mana buni bu yerga qo'yamiz, temir mana buni o'rniga. Keyin esa pastga tushamiz. Unda mana go'sht, senga go'sht berib qo'yay, mana go'shting ol. Menga berib yuborsa. Xo'p, mayli. Xo'p, men shaxtaga qo'zish uchun yo'l qo'zaman. Biz shaxtaga yo'l qo'zamiz. Do'stlar, mana qozib olamiz. Bu yerda temir chiqmasa kerak uncha. Yana shaxta qazamiz. Do'stlar, yana necha minut qoldi bilmadim-u, lekin aniq kam minut qolyapti. Like va obunani bosib turinglar. Sizlar qo'llab-quvvatlab turinglar. Ungacha esa men videoni olib boraman. Xo'sh, do'stlar, biz chiqamiz. Fakkel yasab olaylik. Fakkel kerak bo'ladi. Fakkel yasab olamiz. Ey, Froz. Ha. Froz, men seni ko'mirlaringdan qita olsam bo'ladimi? Mayli. Xo'p, mayli, olamiz ko'mirdan. O'zingiz tamom bo'g'ilib toshib har xil bo'lib olibdi. Go'shing anchagina qo'yda berdi. Ha, yaxshi. Unda biz fakkellarni olamiz. Siz kimsiz qilamiz. Do'stlar, bu yerlarni qo'yamiz yana. Do'stlar, uzr so'rayman. Sizlar videoni sifatli, sifatsizligini bilishingiz mumkin. Agar video yo'qsa, o'z likingizni bosing, obunani bosib tashlanglar, unutib qo'ymanglar. Atiga bitta odam, ya'ni 10 ta odam obuna bo'lsin kanalga, yana 8 ta odam obuna bo'lsa edi, 10 ta bo'lardi-da. O'shanga yaxshi bo'lardi. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Biz qazamiz, yana qazamiz, qazuvchi biza. Qazamiz, tezroq bo'lsa edi. Bu kim mis ham chiqqani yo'q hali. Mis qachon chiqadi endi? What the hell, bro, legend. Firfarini o'zida ketdi. To'xtab turinglar. Firfarini men bilan давайте unda ketdi bolalar. Free o'ynaydiganlar bo'lsa, meni shu Free Fire tashlab Rekker 345 public deb yozsangiz Free Fire'ga kirib ketasiz. Free Fire'da ya'ni men bilan o'ynaysizda, короче. Agar hozir ham o'ynaymiz, hozir o'ynaymiz desangiz, ana shuni kommentariyasiga yozing. Faqatgina dushanba, dushanba, chorshanba, juma kunlari yozmanglar, chunki u kunlar men band bo'laman. Umuman o'ynayman Free Fire. Lekin boshqa kunlar o'ynay bilaman. Masalan, seshanba, payshanba, shanba, yakshanba o'ynay bilaman. Masalan, erta o'ynay bilaman. Agar siz ham o'ynamoqchi bo'lsangiz, men bilan albatta o'ynang. Keyingi videolarimni ham ko'rib boringlar do'stlar. U keyingi videolar ham qiziq bo'ladi. Albatta men keyingi videoni qanaqa video chiqarmoqchiman bilasizmi? Cheat yozish bo'yicha video chiqaraman keyingi video. Cheat yozish bo'yicha. Siz cheatlarni ko'pisini bilmasangiz, u videoni aniq ko'rishingiz kerak. Chunki u videoda cheat yozish albatta osonlashadi. Aytgancha do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 1000 marta so'radim. 1000 marta so'ragandan bir marta ko'rgan, bir marta obuna bo'lgani yaxshi. Do'stlar, mana biz haliyam shaxta topmadik. Shaxta emas, просто так shaxta emas. Shu qo'l bilan qazyapman. Temir kirkaga o'tdigini tez qo'yamiz. Mis chiqmadi, temir chiqmadi. Ha, ko'mir chiqmadi endi mana ha. Ko'mir ham chiqqani yo'q hali. Umuman hech nima chiqqani yo'q. Uzr, tomog'im ancha qirilib qolgan. Firozga o'xshabdi. Men ham мороженое yegandim. Tomog'im qarilib qoldimi, nimadirligini bilmayman. Tomog'imga tiqilib qoldim, endi bilmayman. Muzqaymoq yeymiz deb bugun hozirgina muzqaymoq yegandim. Shuning uchun meni tomog'im buzilib qoldi, do'stlar. Biz yana qilaveramiz, qazamiz. Agar ko'mir chiqmasa, lekin ya'ni mis chiqmasa, o'zim tomdan tashlayman-da. Mis chiqmasa qaranglar, mis chiqmasa, mis ham chiqqani yo'q hali. Mis chiqmasa o'zimni aniq tomdan tashlayman do'stlar, ishoninglar. Nechinchi qavatdan deysizmi? 6-qavatdan aniq tashlayman agar mis chiqma. Bu nima bu? Nima bu? So'kishmi yoki haqoratmi? Bular meni so'kyapti. So'k, baba yaxshilikka yetib kelmaydi. Xo'sh, mana mis ham topdik bir marta endi. Do'stlar, obuna bo'linglar. Bir marta, 1000 marta obuna bo'ling degandan ko'ra bir marta obuna bo'lganingiz yaxshi. Do'stlar, конечно, obuna bo'linglar, like bosinglar, короче-da. Do'stlar, xo'sh, men nima qilmoqchi edim? Do'stlar, ketdi. Mana bu yerga inventarga kiramiz. Mana bu yerga fakel qo'yib, yana qazib boramiz. Tezroq qazilsaydi. Temir chiqsaydi endi. Temir chiqsaydi, hech bo'lmasa shaxta chiqsaydi mayli dedi. Lekin sherdan shaxta chiqmasa balki o'zim tomdan tashlayman-da. Серьёзно gapiryapman. Agar sherdan shaxta chiqmasa o'zim tomdan tashlayman. Shaxta chiqmadi. Menimcha o'zim tomdan tashlashimga to'g'ri keladi. Yana toshlar chiqyapti, toshlarni qazamiz. U orzusiga yetmaydi, Mani Minecraft juda omadli deyaptimi? O'zimni hayotimni qutqarib qolyapti Minecraft mani. Hayotimni saqlab qoldi Minecraft. Rahmat Minecraftga. Ha, ancha yaxshi. Bloklarni qo'yib u yerga borsammikan, ha? Albatta o'sha yoqqa bloklarni qo'yib boraman. Do'stlar, nimaga deylar, biz bu yerni yo'qotib qo'ymasligimiz uchun-da. Unda do'st, temirmi? Temirmi? Bu temirmi? Temirni qozib olamiz. Boshqa ishim yo'qmi? Minecraft grafikasi juda yaxshi emas-da. Shu qiyin bo'lyapti. Yana bormi deyman? Yo'q ekan. Unda biz yana temirni qidiramiz shu yerdan. Yo'q, mana bu temir. Dahshat zo'r omadim kelyapti meni. Nechta temir topdim? Bilmadim endi nechta temir topganimni. Yana bitta temir. To'xtanglar, mana bu temirlarni olib boramiz albatta. Temir qolmadimi? Ha, qolmabdi do'stlar. Video tugatishiga ozgincha vaqt qoldi. Do'stlar, qani poyga tashlaymiz deb aytay. Video tugashiga necha minut borligi emas. Uyga tez borishga, Firoz yoniga tez boraman hozir qaranglar. Video tugagancha boraman Firoz yoniga albatta. Yoki xatomi? 9 ga 4 qo'shsa necha bo'ladi? 15 bo'ladi. 15 minut vaqtimiz ketyapti. Do'stlar, mana bu yerga ham kelamiz, hozir chiqamiz, tezroq chiqsaydi. Tez chiq, tez. Aytgancha do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta like, obuna, komment yozib tashlanglar, qotiringlar bolalar hammasini. Men sizlarga ishonaman. Meni qo'llab-quvvatlanglar. Obuna bo'lish tekin-ku do'stlar, obuna bo'linglar. Haligacha obuna bo'lmadingiz. Chiqamiz tezroq. Chiq, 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 chiq. Mana yaqin qoldik chiqishga, chiqib ham oldik mana. Firoz, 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 qalaysan, yaxshimisan Firoz? Ha, yaxshiman. Qayerdan kelyapsan? Sandig'imga narsalarimni qo'ysam bo'ladimi? Ha, albatta qo'yaman. Sen uchun mayli, ruxsat beramiz. Qo'y. Meni tomog'im burib qolgan. Tezroq uxla. Videoni to'xtatib qo'y keyin, xo'pmi? Keyin uxlaysan, tushundingmi? Xo'p, mayli Firoz. Mana men sizlar bilan men bo'ldi Sariq Graf. Hammaga.